السلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. الحمد لله ربمزة حمد صنوات بسم وبيانبار بسم محمد صلى الله عليه وسلم صلوات بسم والحمد لله صلى الله عليه وسلم. أهل مؤمن ومسلمون بقون جمعين قابرين موزيهم ميتنا يعني أولك مردان قندي بس غسل قلامس وقندي كفن لامس. Shularda hammasini sizlarga aytaman, inshaalloh bu sizlarga dars bo'ladi va inshaalloh buni hech qanaqa aybi yo'q. Bismillahir rohmanir rohim. Har bitta inson o'lguchi, hech kim bu dunyoda 200 yil, 300 yil yashamaydi. Hattoki Allohning payg'ambarlari ham hammasi o'lib ketishdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Har bitta narsa Alloh taolaning yo'liga qaytib borguchi. Ahli mu'min musulmonlar, qaysi akamiz, qaysi ukamiz, kimdi akasi yo ota-onasi kasalxonada vafot etadi, kimlar avariyada, kimlar uyda, lekin hammasidan hammaga chiroylik husnul xotima, chiroylik o'lim nasib etsin. Amin ya robbil alamin. Mana bizda xonadonimizga o'likda olib kelishdi. Subhanalloh. Bir bizda O'rta Osiyoda agar murda kelsa, o'sha uyda g'usl qilishadi va uyda kafanlaydi. Keyinsiga masjidda yo o'sha uyda o'qib mayitni borib ko'mib kelishadi. Subhanalloh. Men sizlarga bitta gapda aytib qo'yay, buni eshitinglar, bu asosan bizda O'rta Osiyoda mana shunaqa bid'atlar bor. U agar qaysi xonadonda mayit o'lsa, bizda darrov johil millolar, johil ya'ni islomni egdan oladi, beg'dan oladi, islomdagi yo'q shariat narsalarni bid'atlarni ko'paytiradi. Boring bozordan 10 kilo, 20 kilo bug'doy olib keling deydi, yo arpa olib keling deydi, yo makka olib keling deydi. O'sha narsani o'ylikni yuvishdan oldin o'sha bug'doyga Qur'on o'qishadi. Nima niyatda o'qishadiki, ularni niyatki, agar biz davra qilsak, davra degani 5ta, 6ta, 8ta odamni olib keladi, ana shu bug'doyga o'qiveradi, xuddi chilyosin. Nima? O'ylikka, qabrga savol javoblari yengil bo'ladi edi. Bunga yo'l qo'ymanglar. Bu xato. Xato va harom va bid'at. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam bu ishni qilmaganlar. Hattoki inson o'lsa, murdani xonadonda mana shu bid'atlar bor. Bu to'g'ri kelmaydi. Men chunki ko'zim bilan ko'rganman, qatnashmaganman, ko'rganman. Lekin baribir o'sha johiliyat bor. Alloh hidoyat qilsin, bunga yo'l qo'ymanglar. Valhamdulillah, mana mayit kelgandan keyin sizga subhanalloh bizga nima kerak asosan? Asosan qo'limizga pirchatka bir va qaychi va saqqol olaydigan va misk. Alhamdulillah. Endi subhanalloh, mana shu mayitimiz turibdi. Mayitimiz turganda ko'p kishi kiyimini yechib tashlaydi. Buni oson yo'li. Bizda shunaqa O'rta Osiyoda shunaqa narsa borki, mayitni kiyimini hech kim kiymaydi. Nafratlanadi, hazar qiladi, o'ylikni ustini narsasini kiyasanmi deydi, qo'y o'shanga o'xshab san ham o'lib qolmagin deb bizda shunaqa narsalar bor. O'ylikni kiyimini kiysa hech nima qilmaydi, hech nima qilmaydi. Agar yirtilgan bo'lsa mayli, uni kiyib bo'lmaydi, lekin toza kiyim bo'lsa hech nima qilmaydi, johiz kiyish. Agar kiymasa hech kim, oson yo'li oson yo'li boshladik. Qaychi bilan kesish. Bismillah. Mana qaychi bilan kesdik. Oson yo'li.
Barbi bizde hiç kim kiymedi. Eğer kiymezse şu yıl bile optaşısa böyledi. Bana şunu yapıp, şimleri büseyem, bana şunu yapıp, yeçip taşısa, kesip taşısa böyledi. Bana bizde mayitimiz tayyor, velhamdülillah. Şimdi, subhanallah, mayitimizde gusül kılıçtan oldun, gusül kılıçımızdan oldun. Fakat, nimaga icazat berilgan. Bunlar nimaga? Bu stanoklar agar qo'ltiq taraflari o'sib ketgan bo'lsa, qirsa bo'ladi qo'ltiq tarafını. Bir. Agar bir birodarimiz yosh katta odam o'tgan bo'ladi, soqollari bo'ladi. Mashalloh, soqolga umuman teginish kerak emas. Umuman qachonki agar mo'ylovlari o'sib ketgan bo'lsa, mo'ylovlarni qaltiratishimiz kerak. Lablarga tekin bo'lsa. Shu. Boshqa saqqoli 1 sm, 2 sm umuman lezba bilan saqqolga teginish mumkin emas. O'liklarga hurmat. Bizda qanday tirik insonlarga qanday ehtirom hurmati bormi? O'lgan insonni ham shunday hurmat qilish kerak. Avratlari berkilganda hech qachon avratni bumlab ishlattirmanglar. Mumkin emas. Ayolmi, erkak kishimi avratiga umuman qarash mumkin emas va qirish mumkin emas. Men uchun shuni guvohlari bo'lganman. Mumkin emas, harom. Men birta janozada bo'lganimda hayron qoldimki, birinchi qirishni shu yerdan boshlayapti. Sizlar nima qilyapsa bu mumkin emas desam, biz shunaqa vaqtda qirib kelganmiz, biz shunaqa yuvamiz de. Bunaqa qilmanglar desam, ha unda siz o'zingiz g'usl qiling, o'zingiz kafan qiling, alhamdulillah hammasini o'zim qilamadim. Mana shunaqa o'lik yuvchilardan ehtiyot bo'linglar. Mumkin emas. Va agar yana shariatda agar tirnoqlari o'sib ketgan bo'lsa, tirnoqlarini olishimiz joiz o'likda va aroqlari kirbisa tozalash bo'ladi. Mana shu amallarni qilgandan keyinsiga o'likimizni mamlih ko'taramiz. Mana shunday qilib ichini bosamiz. Bosib kelishga inshaalloh agar najosat bo'lsa. Najosatlari chiqib ketadi. Chiqib ketadi alhamdulillah. Ana endi beg'lar taglarini yuvib g'usl qilishdan oldin tahorat qilamiz. O'ng qo'llaridan boshlaymiz, chap qo'llaridan yuzlarini keyin o'n oyoq, keyin chap oyoq va alhamdulillah hattoki qo'llarimiz g'ib og'izlarni ham yuvishimiz kerak. Bu tahorat. Tahoratdan keyinsiga va alhamdulillah g'usl qilamiz o'ng tarafdan. G'usl qilgandan keyinsiga yaxshilab qancha o'ylikka qancha suv shuncha ishlatilsa shuncha yaxshi. Yaxshilab g'usl qilib va alhamdulillah g'usldan chiqqandan keyinsiga mayitimizni quritamiz. Xos sachoqlar bo'ladi, mayitni quritamiz. Hamma joylarini artib, quritib, quritamiz. Alhamdulillah. Endi mayitimizni inshaalloh kafanlaymiz. Inshaalloh. Mayit tayyor bo'ldi. Musulmon birodarlarim, endi o'likni qanday kafanlashni sizlarga o'rgataman. Endi subhanalloh, hamma o'liklarda qiyosi har xil bo'ladi. Yoshi kattalar bo'ladi, yoshi maydalar bo'ladi. Kimlar bo'ylari uzun bo'ladi, kimlar semizroq, kimlar arqroq, lekin asosan men sizlarga hozir o'rgatamanki, qanday insonni kafanlashdi. Avvalambor mu'minlar, musulmonlar kafan olishda eni 2.5 ga 2 bo'lsa, bu juda ham yaxshi. 2.5 ga 2. Endi qancha ketadi? Mumkin 8 metr yo 7.5 metr ketadi. Mana hozir mana bu yerga uzunligi 2.5,
Yani iki bısa şunca yakışı. Üç kıta mana. Bitti kıtağını koyamız. Mana bu ikinci kıtağı. Mana bu üçüncüsü. Velhamdülillah mana kafanımız tayyor bo'ldi. Ehtimolga qarshi agar mayitimizdan tagiga bir narsa koyamız ki, nima uchun koyamız? Agar ki bu ehtimolga qarshi mayitimizda tagidan suv oqib ketishi mumkin, mumkin najosat chiqib ketishi mumkin. Bu ehtimolga qarshi shu tagga mana shuni qo'yamiz mayitni. Ana endi mayitni qo'yamiz inshaalloh. Mana birodarlar, bizning mayitimiz tayyor bo'ldi, alhamdulillah. Mayitimizni kafanlashdan oldin miskdan albatta surkaymiz, misk. Alhamdulillah, miskda mana soqqollari bo'lsa, hamma joylariga surkaymiz, oyoqlariga, qo'llariga, alhamdulillah. Ya'ni mayitni hurmati, ya'ni bu sunnatda mana shu misklar qilsak juda ham yaxshi bo'ladi. Hamma joylarga surkab, qo'l oyoqlariga chiroyli hid bo'ladi. Ana endi bismillahir rohmanir rohim boshlaymiz. O'ng tarafdan. Birinchisi mana shunda qilib berkitganda endi avratidagi sachoqni olamiz. Mana shu sekingini olamiz. Alhamdulillah. Mana ketdi. Bu birinchisi. Bu ikkinchisi. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. İki. Üçüncüsü. Endi birodarlar, nima uchun men buni yuzini berkitmadim? Yuzini berkitishdan oldin bir duo qilib, chunki endi bu yuzni qiyomatda ko'ramiz. Duo qilib, o'likni haqqiga Alloh oxiratini obod qilsin, qabr savollariga, chiroyli savollarga javob bersin deb duo qilamiz. Kim otasi bilan, kim onasi bilan, kim aka-ukalar shunday xayrlashib, keyin berkiladi, alhamdulillah. Berkilib ga bog'lanadi. Alhamdulillah. Bizda o'ligimiz tayyor bo'ldi. Alhamdulillah. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Mana shu oxirgi manzilgohiga boradi. Ey musulmon birodar. Hamma o'lib ketadi. Prezidentmisan, vazirmisan, raismisan, ma'limisan, bankirmisan, biznesmenmisan, hamma o'lib ketadi.
bu hamma jamlagan mol dunyo qolib ketadi. Faqat o'zimiz bilan agar nasib qilsa mana shu materialni olib ketamiz. Mana shu kafan agar ki nasib qilsa hammaga ham nasib qilmaydi. O'zlaring eshitgansa palonchi suvda oqib ketibdi dedi. O'yliklari topilmagan. Palonchilar yonib ketadi. Ko'pishiga ham nasib qilmaydi kafanda. Men bu gaplarni aytmoqchimanki, hamma oxiratga tayyorgarligini ko'rish kerak. Bu mayitimiz tayyor bo'ldi. Endi qabrga borganda Alloh yig'ini oson qilsin, yengil qilsin. Tavhid bilan o'zimizni namozlarimizda, ibodatlarimizda olib ketamiz. Hamma mol dunyo qolib ketadi. Ko'chada kattacha ballarni ko'rganman. Ota-onasini boyligi kattachalik qilib yuradi, lekin mana buni ular bilmayapti. Hamma o'lib ketadi. Payg'ambarimiz o'ldilar. Sahobalar o'ldi. Qancha millioner, milliarderlar o'lib ketdi. O'zi bilan mana shuni olib ketdi. Mana shu bizga dars bo'lsin. Mana shu bizga dars bo'lsin. Hamma ham o'lib ketadi. Men Alloh taolodan so'raymanki, har bir musulmonga chiroyli o'lim nasib qilsin. Husnul xotima va mana shunday dafn qilishni nasib etsin. Mayitni oxirgi qabristonga olib borganda qabrga ko'mgan nima ko'mishdan oldin mayitni yuzlarini ochib qiblaga qo'yib qo'yadi. Qibla tarafga. Bu taraflarni ham ochib qo'yadi. Alhamdulillah. Oyoq taraflarini ham va qiblaga qangina mashaq qo'yadi. Mayitni. Alhamdulillah. Mana shu mayitni dafn qilib shu yo'ldan bo'ladi. Alloh taolo har bir o'tib ketgan mu'minlarni o'z rahmatiga aylasin. Amin ya robbil alamin. Inshaalloh mana shu sizlarga katta dars bo'ldi deb o'ylayman. Biron joylarda xato qilgan bo'lsam, Alloh taoloni o'zi kechirsin. Hammamiz Alloh taolaga qaytib boruvchilardanmiz. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Hurmat bilan Baxtiyor. Assalomu alaykum va rahmatulloh fi amanillah.